Akalar, opalar, ish bor, kuniga 4800 rubldan, yotoq joyi ham bor. Videomizni oxirigacha ko'ringlar. 5 xil ish bor. Beshalasini ham tushuntirib o'tiramiz. Beshalasini ham oyligi har xil. Juda ko'pchilik karaga, штамблёр ga ish so'raydi. Kuniga 4800 rubldan штамблёр chilarga ish bor. Keyin комплектовщик larga ish bor. Комплектовщик nima? Заказ teradi. Ularniki 3900 rubldan kuniga. 3400 dan электронный kara haydab, karani ustida teradigan обычный грузчик ka 3400 dan kuniga. Электронный karani haydolmay, qo'lda piyoda грузчик lik qilaman desa, 3100 rubldan. Kvartirasi, yotoq joyi bor, faqat kvartirasiga bir oyga 1500 rubl bosib qolinadi. Oyligi har 15 kunda bir beriladi. Bu город Domodedovoda. Склад da nima bor deydiganlarga, akalar, opalar, bu склад ni ichida стройма ga ketadigan narsalar bor. Yana строй ga nima ketadi? Шуруповёрт, болгарка, instrument, xullas. Agar kim kelaman desa, bu город Domodedovoda faqatgina под Moskva patent bilan olinadi. Без patent olinmaydi ishga. Официально оформить qilinadi. Hammadagi трудовой договор, МВД dan справка, hammasi официально bo'ladi. Hech qanday patentingiz yoki biror nimangiz kuyib qolmaydi bu yerga kelsangiz. Hozir bilasizlar, yangi qonun chiqqan, 2 oy ichida МВД dan qog'oz olib kelmasangiz, трудовой договор qilib, qog'oz olib kelmasangiz, patentlar kuyib qolyapti. Bu склад da hammasi официально оформить qilinadi. Kimga shu ish ma'qul bo'lsa, mana ekranda telefon nomeri qoldirdik. Videomizga bitta-bitta like bo'lib, Rossiyada yurgan do'stlaringizga tarqatib qo'yinglar. Biz juda ko'p ishlar chiqaramiz. Ko'rib turganlaring, har doim ishlar chiqarib boramiz. Shu qo'llab-quvvatlasalaring, har xil ishlarni chiqaramiz. Sizlardan bitta-bitta like, shu videomizni поделиться qilib, biron xil chiroyli комментарий yozib ketish, biz yana ish chiqarishda davom etamiz. Bizga pul yoki biron nima uchun chiqarmaymiz. Самое главное, Rossiyada yurgan bekor akalarimiz ishsiz qolmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.